Rossiyadagi top mentalikka kiruvchi oliygohlarda o'qish niyatida bo'lgan hamyurtlarimiz diqqatiga Ross Universitet kompaniyasini tavsiya etamiz. Ross Universitet orqali siz Rossiyani siz istagan hududida joylashgan oliygohni siz istagan yo'nalishiga o'qishga kirish imkoniga 100% egasiz. Qaytgancha Ross Universitet orqali talaba bo'lgan kishilar uchun patentni endi keragi yo'q. Bu siz uchun yana bir imkoniyat. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RIA agentligi axborotiga ko'ra 6-iyundan 7-iyunga o'tar kechasi Rossiya armiyasi Lugansk viloyatidagi Ukraina qo'shini mudofaasida qolgan so'nggi tayanch nuqtalaridan biri Novoselovskayani ham egalladi. RBKni Ukraina bo'limini tasdiqlashiga ko'ra endi Rossiya armiyasi shu kunga qadar qadami umuman yetmagan Kuzyomovka va Krivoshevka tomon yurish qilishga shaylanmoqda. RBKni Ukraina bo'limiga ko'ra Kiyev joriy yil uchun aniqrog'i kontr hujum omadsiz yakun topgandan so'ng armiyani halokatli strategiya bilan harakat qilishga majbur qilmoqda. Bu esa Rossiya armiyasini kundan kunga yangi hududlarni egallashiga olib kelmoqda. Endi Pentagonning otasi Lloyd Austinni Ukrainaga berilgan Rossiya hududiga zarba berish bo'yicha ruxsatga izohini eshitamiz. Lloyd Austin 6-iyun kuni CNN agentligiga bergan intervyusida ichiga ko'ra, Ukrainaga berilgan ruxsat Kiyevning o'zi uchun hali juda ko'p foyda olib keladi. Misol uchun Pentagon rahbari Austinga ko'ra, nimaymish? Ukraina Rossiyaning ichki hududlariga ko'proq zarba yo'llasa, Kreml Ukraina hududidagi askarlari sonini qisqartirishga, to'g'rirog'i ularni Rossiya ichkarisiga tashlashga majbur bo'larmish. Qarabsizki, Ukraina armiyasi asta-sekinlik bilan o'z yerlarini qaytarib olishga erisharmish. Agarda Lloyd Austinga ko'ra, g'arbdagi Ukrainaning homiylari unga o'zlari tomonidan yetkazib berilgan qurollar bilan Rossiyaning ichkarisiga zarba yo'llashga ruxsat bermay, bu qurollardan faqat mudofada foydalanishga undasa, u holda Ukraina juda qisqa muddat ichida to'liq Rossiya nazoratiga o'tib ketishi ham mumkin va bu ssenariyni ayni paytda oldini olishni yagona yo'li Lloyd Austinga ishonilsa, Ukrainaga Rossiyani bombardimon qilishga ruxsat berishdir. Eslatib o'tamiz, 6-iyun kuni Emmanuel Macron Normandiyaga qo'shin tashlangani va u yerdagi g'alaba munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda Rossiyaga Fransiya qurollari bilan zarba yo'llashga Ukrainaga shaxsan o'zi ruxsat berganini tan olgan. Macronning bayonotida bildirishicha, bundan keyin Ukrainaga qurollar borasida qo'yilgan barcha taqiqlar olib tashlanish kerak. Negaki endi nafaqat Ukraina poytaxti, balki NATO davlatlarining poytaxti ham xavf ostida qolmoqda va Rossiya qo'shini kundan kunga Yevropaga yaqinlashib kelmoqda. Bilmaganlar uchun eslatma, Biden o'sha tadbirda yana qovun tushirib, sahnada mavjud bo'lmagan stulga o'tirishga harakat qilgan. Sahnada keksa Joni yostiqdoshi Jill Biden bo'lgan uni xayol dagi stulga o'tirib qo'yishini oldin olgan. Endi Qo'shma Shtatlarga qarshi gapirgani uchun Gruziya bosh vaziri Irakli Kabaxidze va uni partiyadoshlariga Qo'shma Shtatlar davlat departamentini qo'ygan sanksiyalar haqida so'z yuritamiz. Washington Post agentligini xabar berishicha 6-iyun kuni Qo'shma Shtatlar davlat departamenti maxsus vakili Matthew Miller deganlari Gruziyani bir qancha siyosatchisiga qarshi sanksiya joriy qilganini bildirgan. Matthew Millerga ko'ra, nimaymish Gruziyadagi Gruziya orzusi partiyasining aksariyat a'zolariga davlat departamenti 7-iyun kunidan e'tiboran Qo'shma Shtatlarga kirishni qat'iy taqiqlaydi. Bundan tashqari, ularni aslida hindular yeri sanalmish Amerikadagi barcha aktivlari va mol-mulklari muzlatiladi. Millerga ko'ra, oldiniga sanksiya Gruziya bosh vaziri Irakli Kabaxidzega ham qo'yilgan edi. Biroq, keyinchalik Oq uyni aralashuv bilan Gruziya bosh vaziriga qo'yilgan sanksiyalar olib tashlandi va u qora ro'yxatdan o'chirildi. Matthew Millerning izohlashicha, Gruziya orzusi partiyasi va mamlakat bosh vaziri Irakli Kabaxidze Gruziyada endigina kurtak ochayotgan demokratiya ildiziga bolta urib, davlatni yana ilgarigi tuzum, g'arbdan yiroqda, Rossiyaga yaqin tuzumda yashashga undamoqda. Bu esa Matthew Millerga ko'ra, Gruziyani Yevropa ittifoqiga qo'shilishini yanada kechiktiradi. Unut
o'tganlar uchun eslatma. Gruziya bosh vaziri Irakli Kabaxidze bundan so'ng mamlakatni ikkinchi Ukrainaga aylanishiga yo'l qo'ymasligini e'lon qilgan edi. Buni qarangki, Gruziya bosh vazirining shu gaplari Qo'shma Shtatlarga yoqmadi. Endi turfa olamni kuzatadigan barchaga bir savol. Nima uchun Senegal yoki Kongo, shuningdek Afg'oniston bilan Iroq kabi davlatlar hech kimga sanksiya qo'llamaydi? Qo'shma Shtatlarda esa Kongress ham, Davlat Departamenti ham, Oq uy ham yerni istalgan davlatiga qarshi bir soniyada sanksiya joriy qiladi. Javobni kommentariyada sizdan kutamiz. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.